Bir vaqtlar juda somsani sog'inardim. Hatto bog'imda loydan tandir yasaganman. Somsa, non. Lekin eng ko'pi odamlarni sog'inaman. Ko'plar menga o'xshagan yo'lda chiqib ketishgan. Chiqish vizasi va doimiy yashash hujjatlarini to'g'ri rasmiylashtirmay. Chunki biz bilmaganmiz, bu qandaydir salbiy oqibatlarga yetaklashini. Shu sabab endi biz vatanga qayta olmaymiz. Bizni hibsga olishlari yo jarima solishlari mumkin. Посетить, встретиться с людьми. И тем более хотелось бы показать Узбекистан моим детям. Мен Джон деп Узбекистонга борган бўлардим. Ўзбекистонни ўз фарзандларимга кўрсатишни хоҳлардим. Ижобий ўзгаришлар бўлаётганини эшитяпман. Ўзбекистон туристларга визасиз режим киритибди. Биз ҳам бора олармиз деп умид қиламан. Каким-то образом. Men 2000-yilda chiqib ketdim. Britaniyada o'z kartinalarimni ko'rsatish va sotish uchun galereya qidirgandim. Toshkentda bir kursdoshim bilan ochgan kichik galereyamiz bor edi. Lekin afsuski, u davrlar Toshkentdagi tasviriy san'at bozori juda cheklangan edi. Men esa zamonaviy san'at dunyosiga chiqishni istardim. Londonda o'z turmush o'rtog'im bilan tanishdim. Oila qurdik. Bolalarim tug'ilgach, mana shu kichik shaharcha, Rayga ko'chib o'tdik. Firstly, it's a very pretty little town, but also Ray means paradise in Russian. Bu juda go'zal shaharcha. Uning ustiga Ray ruschada jannat degani. Shunga bu yer oila parvarishi uchun ajoyib joydek tuyuldi. Bu bino biz uchun ham uy, ham galereya, ham biznes, ham studiya. Hammasi bir tom ostida. Но очень хотелось бы, чтобы ситуация в Узбекистане была более открытая. O'zbekistondagi vaziyat yana ham ochiqroq bo'lishini istardim. Chunki qandaydir siyosiy yakkalanish va yopiqlik tufayli u yerga borish ham qiyin, kim bilandir ko'rishish ham. Agar yana ham ochiqroq bo'lsa, juda zo'r bo'lardi. Ситуация изменилась. Больше открытости, это было бы здорово.